Assalomu alaykum, qadrdonlar. Kanalimiz a'zolari hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Baxtiyor Muxtor do'stimiz. Sog' bo'linglar kanalimiz. Rahmat bilan sizga. Akam yaxshi so'zlarga omad. Qonni sindiryapti. Patirni sindiryapti. Bizni oldirib o'tish kerak. Siz qoldiganim chizdi. O'zimni osmonimda. That's the choice. Hali bu kerak. Odamlar gullamay qoldi. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz azizlar. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlaringizga xizmat qilaylik. Sim zo'r.